Umidjon Abduvaliyev degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, bir iltimosim bor edi. Lazana shartnomasi haqida bir mavzu qilib yoritib bersangiz debdilar. Lazana bu ruschasiga aytsa kerak, Lozan shartnomasi bor. Lozan shartnomasini Misaq-i Milli degan undan oldim. 1900-yilda Misaq-i Milli bor. Ya'ni Usmoniy xilofatni xaritasi bor. Chegarasi. O'sha xarita Lozan shartnomasida parchalangan. Bugungi kunda Rajab Toyib Erdo'g'onning qasami bor. Qasamiyot. Qidirib ko'ring, Misaq-i Milli desangiz, Rajab Toyib Erdo'g'on bilan anaqa chiqadi, karta chiqadi. O'sha kartadagi chegaralarni birlashtirish, ya'ni qaytadan o'ziga olish. Bu chegaralar ichida Idlib Turkiyaning Lozan shartnomasining ichiga kiradi. Belarusiyaning bir qismi Lozan shartnomasining ichiga kiradi. Xullas, hozirgi kunda Rusiya bilan Turkiya o'rtasida, shartnoma vujudga keldi. M4 degan trassa bo'ylab, M4 trassasi bo'ylab ma'lum bir nuqtalarni Turkiya nazoratiga, Suriya nazorat qiladigan jihatni Suriya nazoratiga, Rusiya nazorat qiladigan jihatni Rusiya nazoratiga oldi. Bu jarayonlar davom etyapti. 1923-yilda tuzilgan Lozan shartnomasi. Bu shartnomada, Atatürk boshchiligida bo'lgan va bunga Inoniy rahbarlik qilgan Lozan shartnomasiga borib qo'l qo'yib kelgan Inoniy, İsmet Inoniy degan odam. İsmet Inoniy o'sha Yevropaga moyil bo'lgan odam, juda turklar ichida ham katta qattiq tanqidlarga uchragan odam. Bu odam hattoki Atatürkni ham orqasidan har turli ishlarni aylantirgan. Keyinchalik o'zini rasmi qo'yib pul bostirgan, Atatürk rasmini puldan chiqartirib yuborgan Mesxeti turklari ni Rusiyaga topshirib yuborgan. 300 nishta ham odammi? Aynan İsmet Inoniy qilgan. Keyinchalik o'sha İsmet Inoniy Lozan shartnomasidagi asosiy rahbarlardan bo'lgan, u yordamchisi bo'lgan Atatürkni. Endi men buni nima uchun hozir aytib ketay? Chunki bugun birodarlar, bugun o'sha Lozan shartnomasigacha bo'lgan Misaq-i Milli xaritasini qaytadan tiklashlik missiyasi bor Rajab Toyib Erdo'g'onda. Qaytadan buni tiklashimiz kerak. Bu tiklashlikda siyosiy maqsadlari yo'lida qadam tashayotgan davlat Turkiya. O'sha yo'lda Ahrorush Shom, Jabhatun Nusra, bu Tavhid va Jihod, Katibatul Buxoriy bir qancha jamoalar Suriya bilan jang qilib turgan paytida Turkiya ularni o'zining chati ostiga, o'zini tomini ostiga birlashtirdi. Va ulardan foydalandi. Idlibda bizdagi musulmonlarni, yoshlarni jihod qilyapmiz deb chaqirgan Abu Saloh birodarimiz, biz jihod qilyapmiz, biz mana jihod o'lkalardamiz, biz faqat tavhid bayrog'i ostida jihod qilyapmiz degan Abu Saloh o'sha paytlarda o'rtada ixtilof chiqqan paytida, Turkiya bilan masala bo'lgan paytida Abu Saloh aytgan edi: Turkiyani Idlibga kirgizmaymiz. Agar Idlibga kirib, Idlib chegaralarida, o'sha M4 trassalarida Turkiyaning askarlarini ko'rsam, o'zim unga hujum qilaman degan katta da'voni qilgan edi. Hozir Idlib Turkiyaning qo'lida. Abu Saloh yo'q. Yo'q Abu Saloh. Ya'ni unga ergashib borgan odamlarga vaziyatni tushuntirib bera olmayapti. Aytyapti, Abu Salohning gapi bor. Abu Saloh aytyaptiki, biz Turkiya bilan sulh qildik, deyapti. Sulh. Sulh emas u. Bo'yinsinish u. Bo'ysinish. Turkiyaga bo'ysindik degan gapni sulh qildik, deyapti. O'sha M4 trassasida men mujohidman deb bizga hozir sakrayotganlar bor-u. Men bu juda nozik xabarlar. Lozan shartnomasiga aloqasi bor. Lozan shartnomasini amalga oshirish, ya'ni 100 yillik shartnoma bu. 2023-yilda shartnomaning kuchi tugaydi.
O'sha kuni Lozan shartnomasi tugagandan keyin ko'p chegaralardagi ya'ni nazorat Turkiyaga o'tishi kerak. Uni o'sha Turkiyaga xizmat qilayotganligini isbotlash uchun aytayapman. Hozir Turkiya kirib bordi, atrofidagilar aytayaptiki, Abu Saloh mutlaqo chiqib ketdi hozir. Rasmiy xabar emas, lekin ichkarida turgan juda yaqin odamlari aytayaptiki menga shuni. Menga xabarni aytayapti. Abu Saloh olindi, deyapti. Yo, bu jamoada emas, Tavhid va Jihod jamoasida emas, o'zi chiqdi. Abdulaziz domla Tavhid va Jihodni amiriydi, o'g'irlab ketishdi. Kim yana? O'sha musulmon mujohid qo'shtirnoq ichidagi birodarlar. O'g'irlab ketishib bir joyga olib borib, rosa urushib, undog'ida-mundog'ida qilishganda keyin orqadan Abdulaziz domlani boshqa o'rtoqlari kelib buni qutqarib olib, buni urushdi. Buxorolik Mubin mi degan bola. Buni urushdi. Nimaga? Amirlikni talashib. Amirlik Abdulaziz bo'shat deyishyapti, amirlikni bo'shatmayman deyapti. O'rniga buxorolik bir bolani qo'yishmoqchi. Yo'q deyapti, bunisi bor deyapti. Ya'ni bular ichkarida shunaqangi jarayonlarga ketishyapti. Manda shunaqangi videolar jo'natishdi menga. Idlibda diskoteka bor. Ishonasizmi shunga? Idlib'de diskoteka var. Hazır sıradaki diskotekini koy bir hemen. Biz gibi yoldan cihat kılı yapmaz. Bana kaydı, sallar undoksan, saray müllessen diye etkenlerine et yapman. Doğru, ucayda samimi, halis, dinga hizmat kılaman de borgen kança biraderler buluşu mümkün. Lekin borgen de vaziyetinin ahvalını ko'rib lom mim deyolmasdan o'tirgan minglab odamlar bor, minglab. Ko'rdingizmi diskotekani? Hozir disketeka yopildi bu yoqda. Yana bittasi var, mana. Idlib'den jo'natilgan narsalar, menga jo'natdi ichkaridan birodarlarimiz. Birodarlarimiz. Ular aytyapti menga. Abror aka, sizni oldingizda ko'z yoshimas, ko'z qonimni to'ksam, haqqimni halol qilmasangiz kerak. Siz haqingizdan nima gaplarni gapirmaganmiz? Siz haqingizdan nima gaplarni fikrlarga bormaganmiz? Bizni tamomila aldashgan, deyapti. Jo'natyapti, mana ahvol, deyapti. To disketeka yopilgan, yopilmagan, boshqa joyga ko'chirgan, deyapti bu jo'natgan odam. Ya'ni birodarlar, o'sha M4 ga mana shu Idlibdagi biz jihod qilyapmiz, tavhid bayrog'i ostida jihod deganlar, kechagi suhbatda ham aytdim, namoyishga chiqqan turk askarlarini kirgizmaslik uchun namoyishga chiqqanlarni dubinka bilan ko'z yoshini oqizadigan o'qlar bilan haydashdi Turkiyaning askarlari. Muzika harom deyatuvdilar. Mana Suriyada juda bir chiroyli diskotekalar davom etyapti. To'g'ri, ayollar yo'q, erkaklar likkillab o'ynab o'tirishibdi. Bu gaplarim, birodarlar, haqiqatda hayotimiz omonat bo'lganligi uchun man informatsiya tahlil tekshirib darrov birodarlarimga yetkazish omonati sifatida aytyapman. Bormoqchi bo'lgan birodarlar, ehtiyot bo'linglar. Ko'zingizni oching. Ko'zingizni oching. U joy hozir Turkiyaning o'ziga o'tib bo'ldi. Men turklarga o'zim urushaman degan Abu Saloh Turkiya bilan sulh tuzdik, deyapti. Sulh ikki tomonning kelishuvi ostida bo'ladi. Hozir ichkarida shunaqa tushkun vaziyat. Karantin e'lon qilingan, karantin. Karantin e'lon qilingan, ularda ham ko'chaga chiqish yasoq. Mumkinmas. Bunga bizni
bizden borgen özlerini mücahid diye etken adamlar narazı Ahrar-ı Şam'ını bitti o şey emniyet bu işe başlığı buna kadar meselelerine karşı çıkanı için Tosat'tan katlandır ok gelip miyyesi getirip öldü yakında. Öldü. Bunlar o şey Lozan şartnamesini ahırı külleri kedi yaptı. 2023'te tügeydi. O şey şartnamalar tügeş arapası da Ahrar-ı Şam, o şey Cebhat-ı Nusra, Mutlak İttihat hammasini kuralsızlantirish rejasi hozir masada, stol üstüde muhokama bo'lyapti. Lozan shartnomasi tugagandan keyin yangi dunyo, yangi hayot rejalari bor. Urush o'sha uchun o'sha joylarda astoydil gullatilyapti. Karantin ularda ham bor. Xotirjam bo'linglar, ularga virus yo'q, undoq-mundoq deyatganlar bekorlarni aytibdi. Virus bor, kim o'tdi hisoblaydi? Kim borib sanda virus bor ekan, olib chiqib uni kim karantinga olib boradi? Ya'ni kim uni davolaydi? Urush zonalari. O'lgan o'lib ketyapti. Qolganlari karantin e'lon qilyapti. Qiyin vaziyat. Ya'ni Lozan shartnomasi haqidagi savoldan men o'rni kelgan uchun aytib ketdim. Birodarlar, bu omonatlarni bizdagi odamlarga keragi yo'qdir. Haqni bilib, haqni eshitib yurganlarga. Lekin o'shalarni havas qilib hali ham qurol ko'tarib jihodga ketaman deb turgan bechora ukalarim, ko'zingizni oching. Ko'zingizni oching. Men qo'yib bergan narsalardan boshqa narsalar ham bor. U joy siz o'ylagandek havoyi gaplarning o'rni emas. Real hayotda u siz aytayotgan narsalar yo'q. Tojikistonlik bir odam, bir bola o'sha yerda yurgan. Aka, men boray, nima bo'lsa ham bo'ynimga olaman, hayotimni yangidan boshlayman men. Menga shuni sharoitini qilib beradigan odam bormi deyapti. Men davlat odam emasmanki, qattan unga sharoit qilib beraman. Men aytdim unga, men bilmayman, O'zbekistonga kelsangiz, Tojikistonga borsangiz qamaydi sizni. O'zbekistonga kelsangiz, ushlasa balki Tojikistonga berib yuborar. Lekin birodar, chiqing o'tdan. Chiqing, nima bo'lsa ham fitna u joyda, chiqing. Aka, chiqish iloji yo'q deyapti. İlacı yolunu bilemez, lekin çıkın. İmkan borca çıkın. Demek ki hicret kaçan vacib boladı? Bugün sohbetimizde demedik ne kendimiz. Hicret, caningizge tahdit bolsa, vacib boladı. Diningizge tahdit bolsa, vacib boladı. Şu narsalarını agahlantırıp geçişimiz gerek. Her sohbetimizde inşallah bunu yokuşurken gaplarını aitsek, biraz kumunizge amaysız. Çünkü faydası var. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي